Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Emmâ ba'd. Esselâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sîretlerini örgütlediği navbetteki dersimizi başlayalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşa yetkenede o zat sallallahu aleyhi ve sellem yalvazlikini hohlediyen bu kaldılar. Vahiy kelişikiden avval bir neçe yıldan başlar, bir neçe yıl avval Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayıda Hira gariye, yani Cebel-i Nur'da cahilaşken Hira gariye çıkıp geçtiğine adat kovaldılar. 10 gün müdü, 15 gün müdü her yıl oturadılar. Lekin vahiy çüşken yılda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ay toluk Ramazan'ını Hira gari'de ötkizdiler. Hira gari yani Nur Tog'ida baland joyda joylashgan, katta bo'lmagan, bir yoki ikkita odam sig'adigan kichkina bir g'or edi. Bu g'orga kirgan kishi Ka'batullohni ko'rib turishiga mumkin edi. Payg'ambarimiz u joyda o'tirib, yolg'iz qolib ibodat qilardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lishiga yaqin qolgan kunlarda ko'chada yurib yoki tog'da yurib borar ekanlar, assalomu alayka ya Rasululloh degan ovozni eshitardilar. To'xtab atrofiga qarasa hech kimni ko'rmasdilar. Keyinchalik vahiy nozil bo'lganidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibril alayhisalomdan Jibril men mana shu vahiy kelishidan oldin shunday assalomu alayka ya Rasululloh deyotgan ovozni eshitardim. Kimning ovozi edi deb so'raganlar. Shunda Jibril aytadi, bu toshlar va daraxtlar sizga salom beradi ya Rasululloh dedi. Payg'ambarlikning yana alomatlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishidan 6 oydan boshlab 6 oy avval kechqurun ko'rgan tushlari o'ngida ayni ko'rgandek sodir bo'ladigan bo'ldi. Ru'ya soliha. To'g'ri soliha tushlar. Oysha roziyallohu anha aytadilar, nubuvvatning alomatlaridan biri bu solih tushlar. Kechqurun nimani ko'rsa payg'ambarimiz kunduzi xuddi shu narsa ayni takrorlanardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadisda keltiriladi. Solih ro'yo nubuvvatning 36dan bir qismi. Hozirgi kunda shunday bir solih odamlar bor bo'lsa, mana shu tushida bo'lganiki ko'rgan narsasini kunduzida sodir bo'layotganini ko'rishligi shu odamni solih kishi ekanligiga bir dalolat. Payg'ambarlik qolmagan hozir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishligi. Mana ozgina bir darsdan tashqariga chiqish bo'lsa ham faraz qiling, mana qancha kasallar bor, qancha dardlar bor, davosi topilmagan. Qancha hayotda bir mushkulalar bor, yechimini topa olmayotgan. Faraz qilaylik, bir boshqa sayyoradan bir odamlar kelsa-yu, aqlli mavjudotlar, shulardan ana shu kasallarimizni davolaydigan dori bo'lsa, bizning mushkullarimizni oson qiladigan bir texnologiyalari bo'lsa, ular bilan tanishgan kunimizdan boshlab hayotimiz faqat yengillikka qarab yursa, ular bilan tanishgan kunimiz qanday katta bayram qilib nishonlanadi. Ya'ni shular kelgandan keyin falon-falon kasallarga davo topildi. Mana-mana mushkullarimiz hal bo'ldi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishligi insoniyat jahannam chuquriga qarab ketib borayotganida, zalolatga botib ketayotganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishligi bu hech qaysi dunyodagi bayram bilan xursandchilik bilan taqqoslab bo'lmaydigan xursandchilik. Chunki Alloh saqlasin, tasavvur qilinglar, agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar qilib yubormaganida bizning holimiz nima bo'lar edi? Agar Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga shariat-i islomiyani berib, o'zini rozi qiladigan yo'lni ko'rsatmaganida holimiz nima bo'lar edi? Har bitta odamga ilhomni berib turib, meni rozi qiladigan yo'lni o'zing top deb tashab qo'ysa, nimalarni qilmasdik? Bizning ustimizda shariatda borligi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelganligi, Alloh taolo aytganidek, "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ey Muhammad alayhisalom, biz sizni butun olamlarga rahmat qilib yubordik. Rasulullohni payg'ambar bo'lishligi butun insoniyatga Alloh taoloning rahmati, rahmi kelganligidan bo'ldi. Agar o'zimizni holimizga tashab qo'yganda nima bo'lardi ahvolimiz? Eng rojih rivoyatlarga ko'ra, Filning 40-sida, Ramazonning 27-kechasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hira g'orida o'tirar ekanlar,
Alloh taolo tomonidan insoniyatga, butun bashariyatga rahmat bo'lib, oxirgi shariatni, islomni olib Jibril alayhissalom keldi. Hech kim yo'q joyni tanlab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yolg'iz o'tirardi. Yolg'izlikni xohlab qo'yganlar. Ana shu Xiro g'orida o'tirar ekanlar, to'satdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldida bir kishi paydo bo'ldi. Oppoq kiyingan, to'satdan paydo bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rib cho'chib ketdilar. So'ngra oppoq kiygan, kiyim kiygan kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kirib keldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men g'orda o'tirar ekanman, to'satdan oppoq kiyim kiygan va qo'lida ichiga kitob solingan debojdan bir idishni ushlagan kishi keldi. Deboj bu ipakli turlardan bittasi. Meni cho'chitib yubordi. Meni oldimga kelib, kitobni uzatdi va "Ey Muhammad, o'qing" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Ma ana biqori. Men o'qishni bilmayman" deb javob berdilar. Birodarlar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam savodsiz bo'lganlar. O'qishni ham, yozishni ham bilmaganlar. Agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qimishli odam bo'lganlarida albatta dinimizga adovati bor kishilar aytishardiki, "Muhammad o'zi yozib olgan bu Qur'onni" deyshardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot qilgunlaricha ham o'qishdi ham, yozishdi ham, she'r aytishdi ham bilmaganlar. Va ma allamnahu ash-shi'ra va ma yanbaghila in huwa illa zikru va Qur'onun mubin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam she'r aytishligi lozim bo'lmagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Men o'qishni bilmayman" deb javob berdilar. Shunda haligi kishi shunday keldi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'ziga tortib quchoqlab mahkam siqib qo'yib yubordi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men" dedi, "jonimga mashaqqat yetdi." Ya'ni ikkinchi marta "Ey Muhammad, o'qing" dedi. Rasululloh haligi javobini qaytardilar: "Men o'qishni bilmayman." Ikkinchi marta quchoqlab qattiq siqib qo'yib yubordi. Yana qaytardi: "Ey Muhammad, o'qing." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana javobini berdi boyagi: "O'qishni bilmayman." Uchinchi marta mahkam siqib qo'yib yubordi, o'lishlikka yaqin bo'ldim. "O'qing ey Muhammad" dedi. "Ey Muhammad, o'qing" dedi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Nimani o'qiyman?" dedi. Ya'ni 3 marta mana shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni quchoqlab siqib qo'yib olishiga hikmati vallohu alam. Lekin shuni yaxshilab bilib qo'yaylikki, quni duosini yodlasak xiylanamiz. Shuning uchun qulg'onlarda o'qib yuradiganlar bor ichimizda. Bitta surani yodlay desak xiylanamiz. Mana shunday bir hikmat borki, payg'ambarimizning qiylanishligida ilm o'qiydigan odamga albatta mashaqqat bo'lishiga bir ishora bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siqib qo'yib olishligida jasadi bilan mashaqqat chekkanligi payg'ambarimiz bu narsani xayolot yoki tushida ko'rmayotganligi dalil bo'ladi. "Nimani o'qiyman?" deb javob berdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Shunda Jibril alayhissalom birinchi bo'lib Araq surasidagi quyidagi oyatlarni o'qib berdi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم Ey Muhammad, barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. U insonni lahta qondan yaratgan zotdir. O'qing. Sizning Parvardigoringiz insoniyatga qalamni, ya'ni yozishni, xatni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. U zot insonga uning bilmagan narsalarni o'rgatdi. Qur'onda birinchi bo'lib nozil bo'lgan muborak oyatlar mana shu Alaq surasidagi 5 ta oyat. Juda ko'p marta takrorlaymiz. Ma'ruzalarimizda ilm, ilm, ilm deymiz. Insonni jasadiga o'xshatsangiz oyoq-qo'liga qilgan amalini. Endi ilm insonning ko'zi o'rnida turadi. Ko'zi yo'q odam qayoqqa ketayotganligini, nima ish qilayotganligini ko'ra olmaydi. Ko'zi ochiq bo'lsa lekin to'g'ri yura oladi. Xuddi shunga o'xshagandek, har doimgidek ilmga targ'ib qilamizki, ilmsiz amal to'g'ri bo'lmaydi. E'tibor beringlar, Qur'onda Alloh taolo qancha oyat nozil qilgan bo'lsa, qancha buyruq, qancha qaytarib qaytargan bo'lsa, shularning ichida birinchi bo'lib tushirgan oyatida nima deyapti? O'qing deyapti. Hali da'vat qiling yo'q, sadaqa qiling yo'q, hali namoz o'qing yo'q, hali hech narsa yo'q bo'lgan paytda Alloh taolo nima deyapti? O'qing deydi. Ilm kerak emas degan odam juda qattiq adashadi. Alloh saqlasin, dindan chiqib ketishlik xavfi bor.
Çünkü ilim okuşluk, ilim örgenişlik her bitti erkek ayolge farz deyip dursa Nabi sallallahu aleyhi ve sellem. İlim kereymez deyken adam, Peygamberimiz bekar ayetip deyken bu çıkardı. Çünkü hemen aslından avval ilim duruşluğu gerek. Allah Ta'ala bu ayetlerini Ramazan'da nazil kıldı. İnna anzallahu fi leylatil qadr. Albatta biz bu Kur'an'ı Kadir keçesinde nazil kıldık. Şahru Ramazan allazi unzile fihi'l Kur'an hudan lin-nasi ve bayyinatin minel huda vel furqan. O sanaqli günler Ramazan ayıdır ki bu ayda adamlar için hidayet bulup ve hidayet ve furqan hak bilen batını ajratguvchi açık ayetler bo'lgan Kur'an'dır. Mana şu ayetlerden xulosa olib Kur'an'ın birinci ayetleri mübarek Ramazan ayında nazil bo'lganligini bilib olamiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge mana şu Alaq surasidagi birinci beşte ayetini Cibril okup bergeniden keyin g'oyib oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nima bo'lganligini bilmasdan onu da turib qoldilar. Peygamberimiz qattiq qo'rquvga tushdilar. Şu paytda Hadice onamiz roziyallohu anha xuddi bir narsani sodir bo'lganligini sezganidek o'zini xizmatchi yigitini Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga Xiro g'origa qarab xabar olib kelishga uchun yubordi. Bu vaqtda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam g'ordan qo'rqgan holatda, titragan holatda uyiga qarab, Makka'ga qarab yugurib kelardi. Boyaga yuborilgan xizmatchi bola Payg'ambarimizni topolmasdan qaytdi. Payg'ambarimiz g'ordan qaytib kelarkanlar to'satdan osmondan "Ey Muhammad" degan ovozni eshitdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshini osmonga ko'targanlarida hayotidagi eng ajib manzarani ko'rdilar. Jabroil havoda muallaq turgan arshda o'tirganligini ko'rdi. Uni 600 ta qanoti bor edi. Alloh taol aytadi: "Ja'ilil malaikata rusulan uli ajnihati masna thulatha va ruba". Hamdusono o'zi bilan bandalar o'rtasida farishtalarni 2, 3, 4 qanoti elchi qilib yaratgan Alloh uchundir. Farishtalarning qanoti borligi mana shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Jibrilni dedi Nabi sallallohu alayhi vasallam 600 ta qanoti bor edi. 600 ta qanoti. Jibril arshda mag'ribni ham, mashriqni ham to'ldirib o'tirardi. Qaysi tomonga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaramasin, Jibril ko'rinardi. Bu Jibrilning nihoyatda bir ulkan ekanligiga dalolat edi. Ya'ni yer yuzini yopib turganida Jibril alayhissalom. Mana shunday holatda turgan Jibril: "Ey Muhammad, siz Allohning rasulisiz. Men Jibrilman." "Ey Muhammad, siz Allohning rasulisiz. Men Jibrilman" dedi. Rasululloh bu qo'rqinchli manzaradan, bu bir ajib manzaradan dahshatga tushganidan qimirlashlikka majoli yo'q, o'rnida qotib qolgan edi. Mana shu holatni Alloh taolo Qur'onda sifatlab aytadi. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى. Botib ketayotgan yulduzga qasamki, sizlarning sohibingiz, ya'ni Muhammad alayhisalom zalolatga ham ketgani yo'q, yo'ldan ham ozgani yo'q. Va u sizlarga keltirayotgan Qur'onni o'z havoyi xohishi bilan so'zlamas. O Qur'on faqat Alloh tomonidan payg'ambarga vahiy qilinayotgan bir vahiydir. Unga bu vahiyni bir kuchga to'lgan sohibi qudrat, ya'ni Jibril alayhissalom ta'lim bermishdir. Jibril alayhissalomni Alloh taolo sohibi quvvat deb aytayapti. Jabroilning quvvati shunday ediki, butun boshlik Lut qavmini, butun qishlog'ini, shaharini ana shu 600 ta qanotini bittasini uchi bilan osmonga ko'tardi. Balo oyog'ida yana ostin ustun qilib to'ntarib yerga qo'yib qo'ydi. Butun boshli bir shaharni qanotini bir uchi bilan ko'tardi. Bu Jibrilning quvvatiga, qudratiga dalolat qiladigan oyatlari. Zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qawsan aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Bas u avval yuksak ufqda ko'rinib tik turdi. So'ngra yaqinlashib pastlashdi. Bas Muhammad alayhisalomga ikki kamon oralig'ida yo undan da yaqinroq bo'lib Alloh o'z bandasi Muhammad alayhisalomga tushirgan vahiyni keltirdi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibrilni ko'rishligi bu ko'ziga ko'rinib, xayoliy o'tgan narsa emas edi.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibril alayhissalomni asl suratida faqat 2 marta ko'rganlar. Inson bolasi farishtalarni asl suratda ko'rishlikka toqati yetmaydi. Ko'tara olmaydi inson bolasi. Xususan Jibril alayhissalom farishtalarning eng buyugi, ularning boshlig'i, vahiy olib kelishlikka yakka bo'lgan farishta. Birinchi marta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibrilni vahiy olib kelganida ko'rdi. İkincisi madde Sidratul Muntaha. İsra ve Miraj vakiyası da Sidratul Muntaha aldı da gördü. Mâ ketebel fuâdu mâ râ'a fe efetu mâ rûnehu alâ mâ yara ve lekad râ'ahu nazleten uhra inde Sidratul Muntaha. Peygamberinin köylü körgen nasasını inkar etmedi. Yani Cibril farişlerinin suratını körüp Peygamberinin köylü hem kanatlandı ve onun Allah da Allah tomonidan farişte ekenliği iman keltirdi. Endi sizler ey müşrikler Payg'ambar ko'rib turgan narsasi ustida u bilan tortishibmisizlar? Qasamki Muhammad alayhisalom Jabroil farishtani o'zining asli suratida ikkinchi bor jannat chetidagi Nilufar oldida ko'rdi. Faqat 2 marta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibrilni o'zini asl suratda ko'rganlar. Boshqa vaqt bir inson ko'rinishida, yoki bir boshqa bir ko'rinishlarda Jibril alayhisalom kelardi. Jibril mana shunday bir ko'rinishdan g'oyib bo'lganidan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shoshganlaricha uyiga qarab bordilar. Hadisha roziyallohu anha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rib bir narsani sodir bo'lganini sezdida titrab qaltirab turgan payg'ambarimiz ularga meni o'rab qo'yinglar. Zammiluni, zammilu meni o'rab qo'yinglar dedi. Hadisha onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'rab qo'ydilar. Rasulullohdan boyga qo'rquv titroq ketganidan keyin Hadisha onamiz bo'lib o'tgan ishni so'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lib o'tgan ishni aytib turib, o'zimni nafsimdan qo'rqib ketdim dedi. Ya'ni bir yomonlik yetishdan qo'rqib ketdim dedi. Hadisha onamiz ehtimol jinlar sizga bir yomonlik yetishdan qo'rqandirsiz dedi. Payg'ambarimiz ha deb javob berdilar. Shunda mana mu'mina, soliha bo'lgan, eriga vafodor bo'lgan, erini fazilatini biladigan ayolning javobi. Yo'q. Allohga qasamki, sizga hargiz yomonlik yetmaydi. Chunki siz qarindoshlikni o'rniga qo'yasiz. Doimo rost gapirasiz, zaiflarga yordam berasiz, mehmonlarni ikrom qilasiz, muhtojlarga ko'mak ko'rsatasiz. Ya'ni bunday go'zal axloq egasi bo'lgan kishini Alloh tashlab qo'ymaydi demoqchi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'ynini, qalbini ko'tarib unga taskin berdi. Payg'ambarimizdan bo'yiga qo'rquv vahimasi ketganidan keyin Hadisha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zini amakisining o'g'lini oldiga olib bordi. Amakisining o'g'li Varaqa ibn Navfal Nasroniy dinidagi ikki ko'zi ojiz bo'lgan qari bir oqsoqol edi. Nasroniy dinini bilar edi, Injildan xabardor edi. Varaqani oldiga olib kelib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni uchrashtirdi. Varaqa payg'ambarimizdan bo'lib o'tgan ishni eshitdi, taajjubga tushdi. Aytilgan hamma alomatlarni ko'rib turib, Allohga qasam, sizga Musoga kelgan nomusul akbar farishtasi kelibdi. Siz oxir zamon ummatining payg'ambari bo'libsiz dedi. Nomusul akbar Musoga kelgan dedi. O'zi nasroniy bo'lishi bilan Musoga kelgan dedi. Nimaga Isoga demadi? Chunki aqidatut taslisda nasroniylar xudoni 3ta deyshadi. Endi ba'zilarining e'tiqodida Iso xudo emas, lekin payg'ambar emas. Iloh bilan Nubuvat o'rtasidagi martaba deyishardi. To'liq shirk emas, lekin to'liq tavhid emas. O'shuning uchun aytayaptiki, bu Musoga kelgan nomusul akbar siz oldingizga kelibdi. Siz payg'ambar bo'libsiz. Shunda ajib bir so'zni aytdiki, Varaqa, qaniydi yosh yigit bo'lganimda qavmi sizni haydab chiqarib olganida shaharingizdan sizni yoningizda turib men yordam bergan bo'lardim. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, meni chiqarib olishadimi dedi. Ya'ni savolni ma'nosi, men ularning ichidagi eng sharafligi bo'lsam, karima axloqligi bo'lsam, nima uchun chiqarib olardi? Varaqa aytdiki, payg'ambarlarni manhajini payg'ambarimizga birinchi kundan tushuntirib qo'yibdi Varaqa ibn Navfal. Siz olib kelgan narsani, olib kelgan har bitta odamga adovat qilingan, dushmanlik qilingan, aziyat berilgan. Qani edi, sizni qavmingiz yurtingizdan haydab chiqarganida yosh yigit bo'lsam, sizga bir qattiq yordam berardim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu oyatlar bilan nabiy bo'ldi dedi ulamolar. Chunki nabiy bilan rasulning farqi bor.
Mana shu Alloh tomonidan vahiy olishligi bilan nabiy bo'ldi, endi Muddassir surasi bilan rasul bo'ldi. Iqro bilan payg'ambarligi ma'lum bo'ldi. Endi Ya ayyuhal Muddassir surasi nozil bo'lganidan keyin da'vat qilishlikka buyurildi, demak, rasul bo'ldi ulamolar. Shu voqeadan keyin hech narsa bo'lmay qo'ydi. Vahiy to'xtab qoldi. Vahiy to'xtab qoldi. Ulamolar bu vaqtni fatratul vahiy, ya'ni vahiyni to'xtab turgan vaqti deb aytishadi. Ba'zi rivoyatlarda 300 yil deyilgan, lekin eng rojih rivoyat 6 oygacha vahiy to'xtab qoldi. Hikmati nima edi buni? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sharaf uchun jonini fido qiladigan qavm ichida ulg'aygandilar. Mana o'tgan darsimizda aytdik, bitta toshni o'rniga qo'yib qo'yish uchun bir-birini qirib olishlikka tayyor. Chunki mana shu uchta sharaf bormi? Har qanday qurbonchilikka ular rozi bo'lishadi. Endi ana shu sharafni yaxshi ko'rgan qavmda ulug'agan payg'ambarimiz ham sharafni yaxshi ko'radilar. Endi oxir zamon payg'ambari bo'lishlik degan sharaf kelib to'xtab qoldi. Ana shu to'xtab qolishligidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qalbi taskin topsin. Qo'rquv ketsin, o'ziga kelsin, hamda vahiyni kelishligi endi mushtoq bo'lsin. Tushunali bo'ldi? Payg'ambarimiz endi o'zi chanqab, o'zi vahiyga tashna bo'lib, bir necha marta Xiro g'origa chiqqanlar. Sahroga chiqib osmonni qaradilar, Jibril kelib qolishligidan umid qilib. Mana aytdik, sharafni yaxshi ko'rgan qavmdan edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni shunda sharaf kelib kemay qo'ydi-ya, nohaqki ketib qoldi bizdan bu sharafda payg'ambarimiz hatto o'zini tog'ni ustidan tashlab olishga ham tayyor bo'lardi ba'zida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotga oxirgi nabiy bo'lish sharafi kelib, keyin to'xtab qolishini nohaqda bir og'ir oldilar. Ana shu vahiydan mahrum bo'lib qoldimmikin deb, mana shu sharafdan mahrum qolishligidan qo'rqib, o'zini tog'dan tashlab olishga ham tayyor bo'ladilar. Mana shu Fatratul Vahiy, vahiy to'xtab qolgan 6 oyni orasida Varaqa ibn Nawfal vafot etadi. Varaqa ibn Nawfal vafot etadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Men Varaqa ibn Nawfalni jannatda ko'rdim" dedi. E'tibor beringlar, hali payg'ambarimiz mana shu nabiy bo'lganlaridan keyin Alaq surasidan oyatlar tushgandan keyin hali hech kimga da'vat qiling degan buyruq olmagandilar. Hali hech kimni da'vat qilishga payg'ambarimiz ma'mur bo'lmaganlar. Faqat o'zini payg'ambar bo'lganligidan xabar topdilar. Endi Varaqa u zot sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar bo'lishini bilgandan keyin hali iymon keltirishlikka da'vat qilinmagan bo'lsa ham, agar yosh bo'lganimda yordam berardim degan niyatni qilganligi uchun jannatga kirdi. Hali da'vat qilinmasdan turib. Mo'min odam qilgan solih niyatiga albatta ajr oladi. 6 oy o'tganidan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kunlarning birida o'zining ko'rpalariga o'ranib yotar ekan, birinchi oyatlar nozil bo'la boshladi. Ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, va robbaka fakabbir, va thiyabaka fatahhir, va rujza fahjur, va la tamnun tastakthir, va li robbika fasbir. Keyingi nozil bo'lgan oyat mana shu suradan bo'ldi. Ey liboslarga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Mana endi odamlarga da'vat qilishga Alloh taolo buyurdi. Yolg'iz Parvardigoringizni ulug'lang, libosingizni pok tuting, butlardan yiroq bo'ling, berayotgan narsangizni ko'p sanagan holingizni ihson qilmang. Yolg'iz Parvardigoringiz yuzi uchun kofirlardan yetadigan azoblarga sabr qiling. Qarang, birinchi nozil bo'lgan oyat Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'zi xususida. Vahiy keldi, payg'ambar bo'ldingiz. Keyingi kelgan oyat yana o'zi xususida. Turing, Robbingizni ulug'lang, libosingizni pok tuting. Keyin fasda bima tu'mar va a'rid anil mushrikin degan oyat nozil bo'ldi. Da'vat 3 yil maxfiy bo'ldi. 3 yilgacha maxfiy bo'ldi. 3-chi yil o'tgandan keyin hozir aytganimiz oyat nozil bo'ldi. Da'vatni oshkor qiling, mushriklardan yuz o'giring dedi. Tartib qaraylik. Avval o'zi, keyin oilasi, keyin tashqari bo'lyapti. Biz odamlarni islomga da'vat qilayotganda o'zimizdan boshlashimiz kerak. Tuzatdikmi? Oila, qarindosh, keyin tashqari. Mana shu qilayotgan ishimizni to'g'riligini bilish uchun yana ilm o'rganish kerak.
Bo'lmasam hamma payg'ambarimizning hayotidan o'ziga kerak joyda ma'tur menga to'g'ri kelib olib turib, mana dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, mana qilganlar deb o'zini qilgan ishiga hujjat olib o'radi. Menga bu yerda yoqsa, u yerdan olaman. U yerda yoqsa to'liq o'rgansak, surat to'laligicha ko'zimiz oldida namoyon bo'ladi. Har birta mu'minning erkasida xotin bola-chaqasi so'raladi qiyomat kunida. O'zingiz haqingizga javob berasiz, xotiningiz bola-chaqasi haqida. Qo'shniga javob bermaysiz. O mahallani nargi burchagi odam namoz o'qimaganiga javob bermaysiz. Faqat siz ularni haqqa da'vat qilgan qilmaganingizga javob berasiz. O'zingizni oilangizni tuzatib bo'lganingizdan keyin. Vahiy birinchidan nozil bo'la boshladi. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ey kiyimlarga o'ralib olgan zot, kechasi bedor bo'lib namozda turing. Mana shu oyat qumil layla degan oyatdan to'xtagan illa qalila keyin nozil bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam va sahobalar yarim yilgacha kechasi uxlamasdan namoz o'qishgan. Illa qalila qismi keyin nozil bo'lgan. Oyatlar nozil bo'la boshladi birinchidan. Vadduha vallayli idza saja ma wadda'aka robbuka va ma qala. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vahiy kelib to'xtab qolganida nahotki Alloh meni tashlab qo'ydi. Nahotki Alloh taolo meni esdan chiqarib qo'ydi degan g'amga botganida Alloh taolo javob berib aytdi. Zuhoga qasam, o'z zulmati bilan chor atrofni qoplab olgan kechaga qasamki, ey Muhammad, Parvardigoringiz sizni tark etgani ham yo'q, yomon ko'rib qolgani ham yo'q. Yana shu 6 oy Alloh taolo tashab qo'ydi, payg'ambarimiz o'ziga kelib olsin, vahiyga o'zi chanqoq bo'lib tashlab olsin. Yana nima xulosa olamiz? Alloh taolodagi zot payg'ambar bo'ldingiz deb tashab qo'yapti o'ziga kelib olsin. Tashna bo'lsin deyapti, keyin beryapti. Bizda qana bo'lyapti? Xolamasa ham gapiraveryapmizmi? Eshitib kelmasa ham gapiraveryapmizmi? Bo'g'ib yurib gapiraveryapmizmi? Ushlab turib olib ham gapiraveryapmizmi? To'g'rimas ekan bu, demak. Odam o'zi unga haqni ko'rsatilib tushuntirilgandan keyin bir muhlat qo'yib qo'yish kerak ekan o'zining holiga. Haqqiga duo qilinar ekan. Unaqa la ikroha fiddin, dinda majbur qilishlik bo'lmasa ekan. O'zini ixtiyori bilan, xohishi bilan, o ruhi bilan, nafsi bilan chiqishli kerak bu narsaga. Uni majbur qilib bo'lmasa ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu oyatlar bilan insonlarga dinni yetkazishlikni mas'uliyatni kishiga yuklatilindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganiga qadar Makkada, Arab jazirasida muvahhidlar bormidi, yo'qmidi? Muvahhid bu Allohni bitta deydigan tavhiddagi kishilar. Ulardan bo'lgan ba'zilar, lekin ozchilik bo'lgan. Shulardan Zayd ibn Amr ibn Nufayl, Usmon ibn Xoris va Varaqa ibn Nawfal uchalasi to'planib, Qurayshni butlarga sig'inayotganligidan norozi bo'lib, uchalasi ahdlashdi. Kelinglar, haq dinni istaymiz. Qavmimizni qilayotgan ishlari noto'g'ri, biz haq dinni istaymiz. Mana Usmon ibn Xoris bilan Varaqa ibn Nawfal Nasroniy diniga o'tib ketishdi. Lekin Zayd ibn Amr ibn Nufayl ulardan ko'ra uzoqroq istadi. Yer yuzidagi eng bilimdon odamni so'rovdi, bir yahudiy olimini unga ko'rsatishdi. Bordi, yahudiylik dinini o'rgandi, so'ngra shu yahudiylik haq dinmi dedi? Ha, haq din dedi. Nima qilsam yahudiy bo'laman? Hali yahudiy olim aytdi, Yahudlarga Alloh taolo g'azab qilgan, sen ham bir Allohni g'azabiga qolsang, ina yahudiy bo'lasan dedi. Şey dedi, men Allohning g'azabidan qochib yurgan bo'lsam, qanday qilib g'azabga yo'liqaman? Boshqa yo'lni ko'rsat dedi. Boshqa yo'lni bilmayman dedi. Faqat Hanif bo'lish dedi. Hanif nima dedi? Ibrohimning dini, Allohni bitta deydigan tavhid dini, muvahhid bo'lishliging Hanif bo'lishligi dedi. Qana qilib o'rganaman dedi? Eski din, yo'q bo'lib ketgan ulamolari, uni hech kim bilmaydi dedi. Boshqa yo'l, boshqa yo'l bilmayman dedi. Faqat falonchiga bor, u ham bilimdan odam dedi. Ana shu falonchiga bordi Zayd ibn Amr ibn Nufayl, u Nasroniy edi. Nasroniy dinini o'rgandi undan. Shu haq dinmi? Ha, shu haq din. Nima qilishim kerak Nasroniy uchun bo'lishim uchun deganida, Nasroniylar bir adashgan, zalolatga botgan. Sen ham bir zalolatga botishing kerak Nasroniy bo'lishing uchun. U aytdi, o'zi zalolatdan qochib yurgan bo'lsan. Boshqa yo'l dedi, boshqa yo'l bilmayman. Magar Hanif bo'lish. Hanif nima? Ha, Ibrohimning dini. Ibrohim dini qanday o'rganaman? Ha, uni ulamolar yo'qib ketgan. Boshqa yo'l, boshqa yo'l yo'q. Zayd ibn Amr ibn Nufayl
Makka'ya qaytib kelarken osmonga qarab Parvardigor hamma İbrohimni Hanif dinini to'g'ri din deyapti. Lekin qanaqa qilib ibodat qilishni hech kim bilmas ekan. Men seni guvoh qilib aytaman, men Hanif dinidaman. Makka'ga keldi, yakka Allohga da'vat qildi odamlarni. Odam albatta uni gapini ahmoqlikka chiqardi, tentakka yo'yishdi. O'tirar edi, Ka'batullohga suyanib o'tirganligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Zayd ibn Amr ibn Nufaylni Ka'baga suyanib o'tirganini ko'rdim dedilar Nabi sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambar bo'lmaslaridan burun. Odamlar Ka'bani tavof qilar ekan talbiya aytishardi. Labbayka Allohumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda va ni'mata laka val mulk la sharika lak. Mana shu joygacha tavhid talbiyasi. Allohning yakkaligini isbotlaydigan talbiya. Mushriklar qo'shib qo'yishardi. Illa sharikan huwa lak tamlikuhu va ma malak. Shirkni isbot qilib qo'yishardi. Odamlar ana shu tavhid talbiyasigacha aytgan paytda shart turardida dedi Nabi sollallohu alayhi vasallam. Bo'ldi, bo'ldi, to'xtatinglar, bas. U yoqini aytmanglar desa, uni gapiga xulosa olishmasdi. Illa sharikan huwa lak tamlikuhu va ma malak. Shirkni isbot qilishardi. Uni gapini hech kim olmasin. Qavmini da'vat qilib aytardiki, Zayd ibn Amr ibn Nufayl Alloh yaratgan jonivorlarni Allohdan boshqalarga atab so'yasizlarmi? Lekin uning gapini hech kim olmasin. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lishigidan 5 yil avval bu kishi vafot etib ketgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u kishini jannatda kiyimlarini so'dirab yurganligini ko'rganligini aytadilar. Ya'ni ularni hech kim da'vat qilmagan, payg'ambar bo'lmagan, sog'lom fitrati bilan, aqli bilan haqni topgan ular. Qurayshlar biri qizlarini tiriklayin ko'mgan olib chiqib ketayotgan bo'lsa, shunday odati bor ularda ahmoqona, johilona. Tiriklayin qizini ko'mgan olib chiqib ketayotganini ko'rgan Zayd ibn Amr ibn Nufayl, ey falonchi, agar xolasang qizingni menga ber, men o'zimni qaramog'imga olaman dedi. Bu ishni ma'siyatligini Alloh taolodan ilhom qilganida aqli bilan topgan edi buni. Qizini berardi, boqib katta qilib, yoshi yetgan, bu kichkinagina o'limga hukm qilingan qizcha balog'at yetganida otasini topib turib, agar xohlasang qaytarib beraman qizingni dedi. Agar olsa qaytarib berardi, bo'lmasa yana o'zi tarbiya qilar edi. Zayd ibn Amr ibn Nufayl payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, uni jannatda kiyimlarini so'dirab yurganligini ko'rdim deydi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgunga qadar ham Quraysh orasida Allohni yakkanligiga da'vat qiladigan odamlar bor edi. Bular juda ozchilik va ularning ta'siri yo'q edi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohu barakatuh. Allohu barakatuh. Allohu barakatuh. Allohu barakatuh. Allohu barakatuh. Allahu barakatuh. Allahu